sen eğer kuzini kış ettirip kim bilendir bu mesela, kim bilir bir sevgiliyim bu mesela, hiç kaçan sana asan yolu yokudu. Hani ki yer görsün, Osmanlı sapçıydıken bir nasıl buluyen ben. Esimi tanıgenden beri problemi buladım. Ama bulan ayağın teyge balta olsan şu kakalık su olmuyor, ben çıkamam. Bu her günü eşitir, her günü pulap gelirken koşularmaz. Ona kadar koşularım gereydi. Boy adam satı alalım, her demedi. Umurum tanıp ben ki cenci asken zetkemezdim. Koşuklar, klasika. Diyemiz de ki, bana estradne klasika var. Bana şu biz aytgan koşularımız klasika bu oldu. O sizden benden soramagan halde, devletten pul olmagan halde, o da klasika bu vagen. Benden keginem yaş uğradı bile, benden soramayam yaş uğradı, Allah kat geçen nasip kısa. Lekigin, siz yaşlı yapıyor sizi, çerçe yapam, çerçe yapam arada sırada. Az güne çerçe yapam. Çerçe yapam isem yolgun. Hemen çerçe gelme. Çerçeydi o adam. Özünüz çerçeceksiniz değil mi? Zallarga çıkıp, samahalda ovkat pişirin. Ya lekigin ben bittin ha. Lekigin ya onun da damaladı. O benim için ne standart ne iş. Standart ne iş bu bence. O şan için ben dedikkenim, neki yaşın ötken sarı doğrusunu etsem, insan fakat bu dünya bile yaşamaydı. Uzunu topken o şey felsefesi yu, Allah bile bir geliydi, hem ahang bulup, Kur'an bile anakab olup, ham ohang bo'lgisi keladi. Qilib ulgurmagan ishimni qilsam deysan, qilinmagan ibodatlarni qilsam deysan, yoshlikdagi bo'lgan to'palangchilik, yoshlikdagi bo'lgan sho'xliklarni bir tavbasini qilay deysan. Bo'ladi, men endi o'zini oti bilan aytyapman. Chiroyli qilib, endi gunoh qilmaganmizmi? Qilganmiz, hammamiz sho'x bo'lganmiz. Men asli bir Allohni quli bo'lganman, sho'x. Haligi yer ko'rsang, osmonga sapchiydigan bir narsa bo'lganman. Bir xillar o'zidan ertak yasavoladi, hech qanaqa ertak yo'q. Hayot kurashdan iborat. Men doim aytaman, sahnada yo san bir kimgadir ko'zingni qiyshaytirib chiqasan, yo bo'lmasam to'p bo'lib chiqasan deydi-yu, seni tepada sen yana kelaverasan. O'shaning uchun urush qo'ydim men. Haligi qaraydigan ko'zam yo'q deb aytdi, endi mana sekin ko'zlar paydo bo'lyapti. Shuning uchun aytmoqchi bo'lganim, endi tushunayotgandirsizlar nima deyotganimni. Shuning uchun men aytmoqchi bo'lganim, juda ham urush qo'ydim, juda ham o'shancha ko'pchilik aytadiki, urush qo'ydingiz, anaqa edingiz deydi. A bu qanaqa vujovat qilish kerak edi? Bu yaxshi ko'rgan ishimni qilish osongina ashlatish degani emas. Men yaxshi ko'rib qo'shiqlar yozsam, bu qo'shiqlar sahnaga olib chiqish kerak edi. Esimni tanigandan beri problema bo'ladi. Mana yaqin mana shu 5-6 yilda mana shu hozirgi prezidentimiz davrida janjalsiz konsert qilyapman. Umrim tanibmanki janjalsiz konsert qilmasdim. Yo bir haligi Sobir aka degan bo'lardi mana yerda ishlaganda. O'sha yerda bo'lgan Muzaffar akalar bo'lardi. Shu Sobir aka paytida tomlarni ochib qo'yib qaysidir bir ashlachilar zakazini qilaman deb o'rtada yomg'irlar yog'ib kecha eslabmiz. Chelaklar qo'yib, chelak toshib shu bo'lardi chiqqanman. Şu bak kurtka dublonkalarda çıkan sahne geken. Şu hadi gel, uvursa çıkartıp gitmedi, hareket açıladı. Maşına kengi bir ağır şaraitler yaratışardı. Bu sahnedeki ruhsat berilgenden kengi bugün maşakkatlar. Onge çor bugün maşakkatı masaya getirmeyim ben. Ruhsat değmegen, lisenze vermegen, maşakka nasıl buladı. Hemen nasıl pul halkı masadı. Sen eğer kuzini kış ettirip kim bilendir bu mesela, kim bilir bir sevgiliyim bu mesela, hiç kaçan sana asan yolu yokudu. Vay vay, bu ben ko'rgan kunlar bor u. Bu mashaqqatlar. Ana u mashaqqat ijodni odamni pishiradi, lekin ijod ko'p uni kuchini olib qo'yadi. Ijodga beriladigan kuch kurash bilan ketib qoladi. Xohlardimki bundan keyin mana shu hozir omon-omon zamon paytlarda, lekin hozir ham oson bo'lmayapti. Hozir ham mana bitta hit qo'shiq chiqsa hamma nimagadir shu haliga xuddi o'shana qo'shiq chiqadi-ku. Piyasa paytida bir majlisda jabboblaydi u ham haliga operna ashlachimiz bor-ku. Jenizbek juda chiroyli gapiradi. O't yulduzi muhabbat aytdi, o't hammasi muhabbat aytyapti deb aytayotdi-da. İzlanish kerak. Voy mana u yo'nalish hit bo'lyapti. Keyin xuddi shu qo'shiqda qaqli emas. Shu yo'nalish hit bo'layotgan bo'lsa, shu yo'nalishda ijod qilaydi. Shu yo'nalishda bir yangi hech bo'lmasa usul deydi. Haliga usullarimizni, ritmlarimizni yangilab ko'rish kerak. Bir anaqa, mana shu o'sha yillardagi aytilgan qo'shiqni mana hozir bugun bir aranjirovka qilyapmiz. Mana hozir 3-chi bo'lakda keyin eshitasizlar yana. Ozgina yangilik, ikki qadam oldinga yurish kerak. Bugungi soundlar boshqa, bugungi talab boshqa. Biz yoshlarni hisobini olmayapmizmi? Olyapmiz albatta. Mutlaqo va mutlaqo har qancha maqom desang, har qancha baxsh desang, har qancha milliy desang, yoshlarni fikrini ham hisobga olishimiz shart.
osha didini deymizmi, yoshlarda didini. Yoshlar bugun sen faqat yoshlarga majbur qilib bu narsani eshitiraman desang, shartda boshqa ko'chasi qilib, boshqa yo'nalishini ana qiladi. TikTokdan topiladi o'zi kerakligini. Ha, inakigan sen yoqtirmagan odamsan, yoqtirmagan narsalar kirib keladi. Shuning uchun yoshlar bilan hisoblashgan holda, xalq bilan hisoblashgan holda yoshlar degani faqat yoshlarda o'zi yo'q, men tinejerlarga ishlatgan joyim yo'q. Men shu 25 yosh hayotda xoras orqasini cho'qib qo'ygan odamlar bilan ishlayman. Men 25 yoshdan o uyag'i, 7 yoshdan havas qilgan ko'p. Lekin qo'shig'imni tushunib eshitadigan 25 yoshdan o oilani qiyinchiligi kelgandan keyin hali kecha meni yomon ko'rib yurganlar bugun yaxshi ko'rib qoladi-yu. Men haqimda aytgan ekan deyishadi. O'shandan keyin yaxshi ko'rishadi. Tushunyapsizmi? Mana shundan keyin albatta bu mashaqqatligini bilyapsiz. Buni mashaqqatligini bilyapsiz. Shuning uchun men aytmoqchi bo'layotganim san'at shunaqa narsa. San'at mashaqqat. Uni o'tirib olib, ano bilan oyog'im tagiga bolta ursam, shu qoqilib tushsa, o'rniga men chiqaman bo'lmaydi. Hech kim o'rniga hech kim chiqa olmaydi. Har kim o'zini o'rnida yuradi. Hayotda shunaqa, nafaqat san'atkorda. Siz hech qachon men siz hech qachon siz bo'la olmaysiz. Karvon mingta rizqi bo'la, hech kim ocham qolmaydi. Agar biz hammamiz nima deydi, hozirgi yoshlarga ham nasihatni mana hozir so'raganingiz yo'q, lekin nasihat bergan bo'lardim. Bag'rlaringni keng qilib san'atga kelinglar. Kim uchundir o'lcha kishib qo'shiq aytmanglar. Qo'shiq eshitadigan anuni boplab aytgan ekan-a, deb eshitib qilmaydi. Qiynalganda, charchaganda kelib eshitadigan qo'shiqlar bo'lish kerak. Menimcha-da, sevgidan bo'ladi, bo'ladi-ku, yo'ldachi, bilib-bi. Haliga bir sevgilisi tashab ketgan bo'ladi, urushib qolgan bo'ladi, yo ota-onasi bilan qishishib qolgan bo'ladi, aka-ukasi bilan qolib qoladi. O'sha paytda o'zini topa oladigan qo'shiqlar bo'lish kerak, menimcha. U har kuni eshitiladi, har kuni pulab keladigan qo'shiqlar emas. Unaqa qo'shiqlar ham kerak-da. Mana menda misoldek o'sha to'yga ishlatadigan, xursandchilikka ishlatadigan qo'shiqlarim bor. Men misol bilan konsertda aytayotgan qo'shiqlarimni to'ylarda aytmayman. Tushunyapsizmi? Odam pul to'lab qo'ygan, u xursandchilik qilish kerak. Men uni to'yini motamga aylantirib bera olmayman. So'rasa aytaman. Men shu bor, shunaqa to'ylar bor. Mamani aytding, dadajonni aytding deydi. Yig'laydi-ya deyman. Mayli deydi. Yig'laymiz deydi. Shunaqa bor. U talabga binoan bo'ladi. Lekin bizni vazifamiz xalq uchun. Boy odam sotib oladi, men har doim aytaman. Boy odam bir sotib oladi. Xalq bir yilda bir marta keladi, bundaqa pulni sarf qilib keladi-da. Yana bir o'zi kelmaydi. Turmush o'rtog'ini oladi, yo onasini olib keladi, yo babushkani olib keladi, yo bolalari bor, yaxshi ko'radigan qarindoshlari bor, yo xolalari bor, bilmayman, hammalari bor. Ularni olib kelish kerak. Ular hammasi pul bo'ladi. Ular hammasi kelib hech bo'lmaganda 50%, hech bo'lmaganda konsertdan 50%dan mamnun bo'lish kerak. Bitta shtasi yaxshi ekan, qolgani bo'lmadi degan u konsert emas u. 50% o'zini topish kerak. Hech bo'lmaganda. Shu konsertda shu mashaqqat tarafi shu. Mana to'ylarda ham hech kim o'ynamasa ham taqir tuqur haliga qilib qo'ygan lentasini aytib ketaveradi. Hech san'atkorlar qaramaydi. Pirishvatcham hali hayajonlanmaydi, siqilmaydi ham da, o'ylamayapti-ku bulardim demaydi. Bizda masalan e'tibor qilsangiz muzikantlar telinlab ketadi. O'zim ham to'xtatib, lekin gaplashaman. Nima bo'lyapti? Tur o'ynamas. Nimaga o'ynamayapsizlar? Nima bo'lyapti? Din bilan bog'liqmi? Yo nima bilan bog'liq? Yo kayfiyatmi yo'q? Yo bizmi ishlamayapmiz? Keling-da, sizlarni anaqaga chaqirgan to'yga turaylik. Yo ishlaydigan qo'shiqlar bo'lsa, ishlaydigan qo'shiqlar aytaylik deymiz. Muloqot dedi buni. Muloqot mutlaqo kerak. Hech bo'lmasa qiziqish kerak. To'xta, bu odamlar shunchaki kelib o'tirgan yo'q, ovqat chaynab. Ovqat yeyotganda bir eshitiladigan qo'shiqlari boshqa, bilasiz, ertalabki anaqalarga. Musiqa beriladi, boshqa qilinadi. Shu balans deymiz, shuni balansini ushlash kerak. Ana shu mashaqqat taraflari shu. Qo'shiqda aytaverasiz, xalqni rozi qilish kerak. Mashaqqat tarafi shu. O'shaning uchun ishlanyapti. Bu biz uchun mashaqqat emas. Ertaga ana chiqib hisobot berganda, ana mashaqqat boshlanadi. Xalq oldiga chiqqanda, ana mashaqqat. Hozir mana bir Muhammad Yusuf haqidagi qo'shig'i eshitganingizda so'zlarini o'zingizcha aytib juda bir chuqur o'yga toldingiz-da. Menimcha har bir qo'shiqni hozir qaytadan eshitganingizda qanaqadir xotiralar kelyapti. O'sha payt birga ishlagan ijodkorlaringizni eslayapsiz. Menimcha hozir Muhammad Yusufni ham esladingiz. Men yuzingizdan qarab turdim-da. Boshqacha bir turdingiz o'sha. Opa, shtozgina o'zim ham. Hozirgi mana shu yoshlar bittalar tushunmaysizlar hozir nima o'ylayotganimda. U paytda ijod boshqa edi. Biz muomala boshqa edi. Отношения deymizmi, bir-birimizga bo'lgan muomalamiz, munosabatimiz urushardik. Haliga sport deydi-yu, urushmas. Sportlashardik, tortishardik, anaqa qilardik. Lekin ijodda bu narsalar kelardi. Yana orqadan bir-birimizga shuni o'yladim men hali. Kechasi telefon qildi Yulduz, hali men anaqa qiluvdim, xafa bo'lib qolmadingizmi derdi-da Muhammad aka. Rahmatli. Avval bir sasib olardilar. Lekin orqasidan keyin u anaqa qilgandan keyin Yulduz xafa bo'lib qolmadingizmi hali? O'zi
siz talep qilyapsiz u to'g'ri mana to'g'irlab qo'ydim o'shaningiz. Lekin o'sha yerda endi hali so'z yozish ham oson emas deb qo'yardilar. Shu esimga tushdi hali. O'shani to'g'ri na qildingiz. Agar zamchasi qilgan bo'lsangiz o'ylayman, o'sha men bilan birga chiqib yurganlar o'sha paytdan beri nechtasi yo'q, biz hali yashayapmiz. Juda ko'pchilik yo'q. Mana hozir yoshlar o'shalarni qo'shig'ini aytayotgan yoshlarni o'zi chochiga oq tushib, dupp kiyib hozir qarasam ikkinchi tarafga qarab yurib ketishyapti. Tevalg'i pastga qarab ketishyapti o'zi. O'sha o'zi keyingi pokoleniya. Avval mana bu ijodiy raqobat bo'lardi-da, hozirgi kunda show biznesi deymiz, san'at olamida ijodiy raqobat ko'rmayapsiz. Bunga sababi yoshlar orasida o'sish yo'q, bir-biridan o'sish. Avval ijodiy raqobat bor edi. Lekin siz hozir bir jurnalist sifatida o'zingiz fikringizni aytdingiz-a? To'g'ri, juda to'g'ri aytdingiz. Lekin siz o'zlar bilan gaplashing-da, bular hammasini bahosi juda yuqori o'zi haqida. Ular meni raqobatim yo'q dedi. Shunga hayron qoldim. Raqobat kerak. Ana men aytsam bo'ladi, menga raqobat yo'q, ishlayotgan odam yo'q. Menga ishlaydigan odam kerak. Oyog'imni tayda o'rlashadigan odam emas. Men bugun qora ko'ylak kiysam, ertaga qora ko'ylak kiyib, bandlik taqsam, bandlik taqadigan odam kerak emas, meni kopiya qiladigan odam. Raqobat degani ijod qiladigan odam bo'lsa, siz motor ishlab turganda suv qo'ysangiz yonadi, benzin qo'ysangiz ishlaydi. Bittasi motor bo'lsa, bittasi benzin bo'ladi. Biz hammamiz bir san'atni bir bo'lagi biz hammamiz. Agar shuni tushuna olsam, men haldan beri shuni tushuntira olmayapman-da. Hammamiz bir bo'lchik biz bitta mashinani. Ishlashimiz kerak. O'zingga bergan bahoni yig'ishtirsang, hech kim 3 yildan keyin kim eslayapti. Men kechagunda aytdim. Kim bilan gaplashdim men kechagunda? Esladim-da, mana Umida degani bo'lardi, Oypopuk bunday deb bo'lardi, A'lo degani bo'lardi. Yana bir qani shular biroq eslayaptimi deb bir degani bo'ladi. Hech kim eslagan yo'q. Balkim, bilmadim, 3-chi qishloqlarda bordi konsertda. Bilmayman, yo to'yda. Lekin shaharda biror marta ko'rmayapmiz, eshitmayapmiz, yo bir televideniyada. Yo bittida oqtaryapsizlarmi shuni? Maslarda aytib qilmayapman. Shularni o'zini haqida не дают о себе. Mana yana ruschaga ketib qoldi. Если они не дают о себе знать, не работают. Ha, seni oqtarish uchun, seni bir eslab kech shundan ham bitta narsa olay deyish uchun ishlash kerak, o'rtada bo'lish kerak, gapirish kerak. Sandan gapirsa bor ekanda, yo'q ekanda gapirasan, lekin bugungi kunda gapira olmaysan, bugungi kunda yo'qsizlar. Ko'p o'lib ketdi ijodkorlar, lekin o'lmay qolgani ham ijod qilayotgan yo'q. Endi biz ham agar men bitta narsa aytaman, maqsadni uzoqroq qo'ymasa o'ladi odam. Ma'naviy tarafdan ham, fiziksal jinsiy tarafdan ham o'ladi odam. Agar men inshaalloh yashasam shuni qilaman deyman, masalan. İnşallah agar men o'lmasam qilaman deyman. Qo'yaver, uni Alloh nasib qilsa qilasan yo qilmaysan agar Alloh nasib qilmasa. Lekin maqsad deydi. O'sha psixologiyada ham bor, maqsad agar mana shu bola chaqadan qutulsam bo'ldi, anaqam yo'q desang, unda o'lasan. Bilsangiz, agar shunaqa ko'p bo'ladi. Shu maqsadiga erishgandan keyin boshqa maqsad yo'q-ku. Bilishni maqsad qo'yadi-da, mana yaqin maqsad, bundini yoniga qo'yib qo'yadi. Oyoqqa qo'yish kerak. Kuchim yetsa yetmasa boraveracha harakat mendan barakat Allohdan-u demaydi. O'xshash mumkin, o'xshamaslik mumkin. Adnavo talanta mala, men sizga aytdim. Adnavo ta anglichanlarda ham haliga anaqa qiladi. Talant yoniga udacha nujna, i trudolyubiya nujna deydi. Mehnat kerak, harakat kerak, uni yoniga yana ozgina omad ham kerak. Siz aytib o'tdingiz-ku, mana avvalgi san'atkorlar boshqacha edi, rostdan ham. Avvalgi san'atkorlar boshqacha edi. Ijod qilardi, to'y ham bo'lardi u paytda, lekin hozir aksariyat holda to'y biznesi bo'lib qoldi va qaysidir ma'noda xalqni o'zi mana shu yosh san'atkorlarni ko'tarib yubormadimi-ki? Yo'q, endi xalqni o'zini aybdor qilmang. Mana u bu deyapsiz, xalq to'ylarni qilyapti, konsertlardan chiroyli bo'lyapti-da. O'zini puldan, masalan, o'sha konsertni haligi to'yxonani chiroyli qilib yasatishadi. Borsang bunda qaraysan, yana to'g'ri bo'lsa ayting. Uncha-muncha konsertdan chiroyli-da to'yxonalar. Mana o'yinchilar nima uchun Zarina bilan ishlayman, boshqa kollektiv bilan ishlamayman? E'tibor qilinglar. O'yinchilarda ko'pini hozir talab qilsang, aytsa, men ketdim dedi, kollektiv bu kollektivga ketadi. Nimaga? To'yga chiqsa 70 dollardan 150 dollargacha topyapti bitta kollektiv. Masalan, dedi, haliga bitta o'yinchi. A bitta nimani bera olamiz? Biz bunaqa pul bera olmaymiz, bunda raq beramiz, lekin mehnat qilish kerak. To'ychivon bo'lib qoldi. Shu ekonomikani o'zi ham shunga olib kelyapti. Ko'p odamga ishlamaydi, lekin kichkina joyga keladi, to'yda boshida ishlab beradi, boshqa qiladi, 70 dollar bitta o'yiniga oladi, yopib bitta to'yxonasiga. Ana shunaqa narxlar dollarda, katta. Ammo misol dedik, oldin o'yinchi bo'lishim uyat bo'lardi, yo'qsa uyat bo'lmasa ham talant bo'lsa chiqib o'yinchi kerak. Hozir endi men hali o'qib qo'yaman, ungacha podrabotka ham o'yinchilikda bo'ladi, deb bunaqa qilib turaveradi. Anaqa qilib. Hozir shunaqa bo'lib qoldi. Men bularni aybdor qilayotganim yo'q, ekonomika.
Hazır talep başka bir kaldı, ekonomik başka bir kaldı. Mesela de indi. Neme uçmanı hazır orkestr buna Ali Bekler'in gəpləşi yapıyoruz. Hazır hamma bizde, hamişi şuna kopka gən, hazırın başı şuna işte devam edip yaptı. Bizdeki orkestrantlar bana köpü yenge oldu. İtibar kılıyken bu sorular. Neme uçun? Xitay'a gitti, aldın Japonya'ya gitirdi bu müzikantlar. Yaponiya ketardi. Hozirgi urvinda endi ja, Yaponiya ketadigan daraja bo'lsa kerak-ku, lekin Xitoyga qarab ketib qolyapti. Hatto 2000, 3000 oylik oladi. Bitta 3 million oylik oladi. Farqi bormi yo'qmi? Shuning uchun men aytmoqchi bo'lganim, bitta muzikant bo'lish uchun asl muzikantlar, mana ular asl muzikantlar necha yil o'qiydi? 7 yil musiqa maktabi. 4 yil kollej deysizlar, uchilishi. Keyin konservatoriya 7 yildan 9 yilgacha ketadi, pat kursi bilan qo'shib, misol deylik. Sen ne o'zi? Umrini yarmisi o'qish bilan o'tyapti. Oladigan oylik hali naqa ketadi-da. Shuning uchun bu hali oxir emas, hali yana ketadi. Ha, shuning uchun men aytmoqchi bo'lganim, hozir kritikadan kritika deymiz, nima deymiz o'zbekcha? Tanqid. Tanqiddan iborat bo'lyapti, tanqid qilmayapman men. Bugungi faktlarni gapiryapman. Ishlash mashaqqat tarafi shu. Musikant, musikantlarni topib ushab qolish qiyin bo'lyapti. To'lash men bir marta ham aytdim. Mana bu o'zimizning ansambldagi muzikantlarga ham boshqa kollektivlarga qarasangiz, fonogrammaga aytadi, "Men narxim shuncha" deydi, ijod qilmaydi, "Menga yetadi shu" deydi. Kundaligi kunda borda. Uncha-munchasidan bab yaxshida, o'sha kichkina oylikka ishlayotgan ham uncha-munchasidan yaxshi yashaydi. Yetadi bu deydi. Ijod yo'q, muzikantlarga ham ozgina-ozginadan berib qo'yadi. O'shaning uchun ham muzikantlar adambaqqa, badanaqqa sakraydi. Tushunyapsizlarmi? Hammasi borib mana bunga taqaladi. Azizlarimiz, shuning uchun har kim har balada ishdan oldin sanash kerak. Mana muzikantlarni sanasangiz 15 kishiga yaqin biz. 14 qisqartiringlar, 13 kishi bo'lamiz. Undan ko'p qisqartira olmayman. Misol. Bugun kunda endi talab shunaqa. Va hammasi yaxshi oylik oladi. O'shaning uchun ham ishlaydi ertalabdan kechgacha. Qancha narsa bo'yi to'xtaydi. Konsert haqida gapirib bersa, iltimos. Hech kim yaqin qolmaydi. Hozir bitta savol beraman. Sekin gapiryapmanmi? Konsert haqida nima qilib bersa? To'xtaylik. Bir olam. Bitta savol beraman. Obshiy javob beradilar, shuni olasizlar. Opa. Bu yıl konser dasturlarida icra edilirken qo'shiqlar nechinchi yildan nechinchi yilgacha olingan? Oh. Davay. Qo'shiq bor. Konsert bor. Bu yilgi konsert aynan 90-chi yildan boshlab olindi. Agar mayda-maydani qo'shsam 87-dan bo'ladi. Mayda-maydani sen meni ishontirlar 90-lar hammasi. 90-chi yildan shu nima deydi 2005-chi yillargacha 2006-chi yillargacha kelyapti. Ashetgacha programmaga qo'yilgan narsalar va bu borada unutmaslik kerak, konsertda biz degan bisovka degan narsa bor. Odamlarimiz o'rgangan yangi hitlardan o'sha oxirgi bisovkaga baribir o'yin kulgi bilan, xursandchilik bilan yangi narsalarni aytib berib jo'natamiz. Endi haligi xudo xolasa imkon qadar dasturxonimiz chiroyli bo'ladi. O'tgan yili birinchi blok retro bo'ldi, keyin yangi qo'shiqlar bo'ldi. Hozir javob beraman. Qanday bo'ladi bu yil? Birinchi blok retro bo'ladimi? Yo'q, biz hozir o'ylayotganimiz umuman retroni talabi katta bo'lib qolyapti-da, retroni talabi katta bo'lyapti. O'shaning uchun 2ta 3ta 3-chi blokka 2ta 3ta balkim yangilardan qo'shamiz-da, asos retro bo'ladi 3-chi blok ham. 4-chi blok deganimiz kichkiroq, o'sha 4ta aytiladigan narsamiz haligi bisovka, agar bisovka bo'lsa, yangi narsalarni aytib beriladi. Jamoangiz ham katta-da, boya aytingiz, meni cholg'uvchilarim ham yaxshi oladi dedingiz. Umuman Yulduz Usmonova konsert dasturini o'tkazish uchun qancha sarf qilasiz? Oy, juda ham katta pul. Umumiy hisobda mana hozir anaqadan so'rasak, hozir bugungi kunda o'zida dollarda hisoblaydigan bo'lsak, deta 100 ga yaqin tikib qo'yildi. Hozir faqat qatnashchilarning o'ziga berilayotgan pullar, hali kostyumlar turibdi oldinda, hali operatorlar bor, hali anaqalar bor degandek katta pul tikiladi. Siz nima deb o'ylaysiz? Orkestr kichik pul ishlamaydi. Orkestr 2 turmaydi, 3 turmaydi. Bu davlat tadbiri emaski, masalaga dotatsiyaga o'tkazib qo'y, oylik beryapman ishlaydi degani. Men o'zim bittalik konsertga ishlataman, shuning uchun puli yaxshi. Lekin arziydi. Deylik, men og'rinmay beryapman. Bor ekan beryapman, og'rinmay. Va xalqimiz ko'rsin. Mana shu xalq bilan xalqning farqi bor. Bularda agar davlat chaldirsa, pregласитель bilan qaysi amma yo bir hokim bo'lib ishlab o'tirgan kelib ko'radi ularni yo bir shahardagi ko'radi. Men oddiy o'qishlardagi xalqimizdan kelib ko'radigan konsert beryapman. Respublikani boshqa respublikalardan keladi, boshqa qiladi. Shuning uchun sal haligi международный anaqasi xalqaro muxlislar keladigan bo'lgani uchun orkestr bilan bergan yaxshi va eski qo'shiqlar deyarli hammasi orkestr bilan aytilgan ekan. Endi oshi hidi kelyapti menimcha. Qarab qolsangiz yoki xonandan o'qib chiqishingiz kerak.
Bo'ladi ozgina, bo'ladi. Bo'ladi. Gulzapa qorningiz ochmanimchi, charchadingiz? Yo'q, men bugun qorningga aloqasi yo'q. Yo'q, bo'ldi, rahmat. Lekin men aytmoqchi bo'lganim, sizlardan iltimosim, sizlar ko'pinglar yosh ekansizlar-da. Men bilaman, sizlar yoshlar odam ko'paytirish uchun intriga qilib, noto'g'ri qilib qirqib qo'yasizlar, boshqa qilasizlar. Men sizlardan iltimos qilardimki, meni yoshim unaqa emas. Meni misoldilik bugungi sizlar bunaqa intriga qilasizlar, ertaga meni hamkasblarim ham noto'g'ri tushunishi mumkin-da. Цел другая была сказана, асла башкача кылып бересиз. Шуны кылмайлар илтимос. Сардан илтимосым şu, чүнки мен яшымга хам туры келмейди. Мен мисал дилек hiç kim bilan o'tirib turgan joyim yo'q. Umumiy san'atimiz uchun og'ringanim uchun aytdim. Keyin qolganini xolasa ijod qilsin. Xolamasa ijod qilmasin. Xolasa o'zini yulduzlarda ustida o'tiribman deb bilsin. Baribir itogo ko'ryapsizlar. Rezultat mana bu yerga kelganda mardi maydon. Maydonga chiqqanda ko'rdim. Hammalaringiz bitta yig'ilinglar-da tashqariga gapim bor. Hammalaringiz.